Hozir bizning huzurimizga ko'p erkaklar kelyapti. Kelayotganligining sababi ayolini xiyonatda ayblab kelyapti. Hatto o'z ko'zim bilan ko'rib, qo'lim bilan ushlab oldim ayolimni, deyapti. Menga nima deysiz? Menga bir patvo bering, men shu bilan yashaymi yoki ajrashib ketaymi, deyapti. Men savolga nima hojat dedim. Yashaysanmi desam, endi nima qilaman? Ushlab olam bor-ku, deyapti. Qani shu darajada dayus bo'lib ketdi. Dayus bo'lib ketgan. Nima uchun shariatda haromdan qaytariladi? Harom luqmadan qaytariladi. Haromdan yegan tanani qalbi Xudodan qo'rqmaydigan bo'lib qoladi. Bu bir. Ikkinchisi rashk yo'qolib qoladi. Rashk tuyg'usi sizni bizlarni oxiratga iymon bilan birga olib ketadigan tuyg'udan bittasi bo'lish kerak. U minga chiqmaymizmi? Minga. Rashk bo'lish kerak. Juftimizni, ahlimizni rashk qilishligimiz kerak. Agar shu rashk yo'qolsa jannat hidini ham hidlamaymiz. 500 yillik masofadan keladigan jannat hidini ham hidlamaymiz. O'sha ahlimizni qizg'onmay bemalol ko'chaga tashlab qo'ysak, nomahramlardan saqlamasak, qizg'onmasak, jannat bizlarga harom bo'lib qoladi, birodarlar. Yashaysanmi desam, nima qilaman endi, bolalarim bor-ku, deyapti. Hali kuni biri kelibdi. Ayolim qo'shnim bilan zino qilib yurar ekan, bu shu hozir oshkor bo'ldi, ma'lum o'zi tan oldi, deyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam begona uzoqdagi yashaydigan 10 ta ayolni zino qilgandan ko'ra qo'shni bilan zino qilishlikni gunoh og'ir deganlar. Chunki qo'shni qo'shniga har kuni ko'z tushadi. Har kuni ko'rib turadi mahallada, ko'cha quyida. Gunohi 10 ta begona ayolni zino qilgandan ko'ra og'irroq deganlar. Qo'shnim bilan zino qilib yurar ekan. U qo'shnimni turqi tarovatiga qarasaz odam qaraydigan holatda emas, deyapti. Lekin qaysi aql bilan shu bilan haligi jinsiy munosabatda bo'lib qana qilib maza qildi, mani aqlim yetmayapti. Endi nima qilmoqchisan desam, endi nima qilaman? Ikkita qizim bor-ku, agar hozir buni haydab yuborsam, qizlarimni ertaga kim oladi, deyapti. Qarang.